Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Hikmatullo, yaxshimisiz? Rahmat, yotgan bo'lsiz, yaxshimisiz? Allohga shukr. Bezovta qilgan bo'lsam, uzr so'rayman. Avvalo, minnatdorman. Avvalo, bugungidek go'zal kunlaringiz payg'ambarimizga ummat bo'lgan shukrona ayyomlar qutlug' bo'lsin. Rahmat, yotgan doim sog'omon bo'ling. Minnatdorman. Ayni daqiqalarda sizga, ota-onamga va yaqinlarimga dil izhorlarim loyihasidan qo'ng'iroq qilib turibman. Ushbu loyihaning boshlovchisi Madina Bonu Burxonovna bilan suhbatlashyapsiz. Bugun aynan xursandman. Minnatdorman. Bugun aynan siz uchun atalgan yaqin insonlaringiz, ya'ni muxlislaringiz yo'llayotgan siz uchun atalgan chiroyli bir samimiy tabriklar, tilaklar loyihamizdan o'rin olib turibdi. Ushbu tabrik nomani sizga Namangan viloyati Chust tumanida sizni juda ham yaxshi ko'radigan, juda ham hurmat qiladigan barcha muxlislaringiz hamda sizni juda ham yaxshi ko'rguvchi Samarqandlik muxlisingiz, akangiz Oybek To'rayev akamiz tomonidan ushbu tabriknomalarni qabul qilib olar ekansiz. Rahmat kattakon, juda ham xursandman. Barchalar doim sog'omon bo'lishsin. Inshaalloh, albatta. Ijozat bersangiz, ularning tabrik xatlarini, tilaklarini o'qib eshitirishni boshlasam, xo'pmi? Mayli, bemalol. Minnatdorman. Assalomu alaykum, men uchun juda ham aziz va qadrli bo'lgan ukajonim. Tug'ilgan kunlaringiz, shukrona ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Oilangiz baxtiga bor bo'ling. Doim ota-onangiz kamolingizni, baxtli kunlaringizni ko'rib, kattadan katta muvaffaqiyatlaringizni ko'rib, ko'zlari faqatgina baxtdan, quvonchdan porlab tursin. Kelajak ishlaringizda, maqsadlaringizda sizga doimo ulkan omadlar yor bo'lsin. Allohim o'zi boshlayotgan, qilayotgan har bir ishingizni xayrli va barokatli qilsin. Yutuqlaringiz bardavom bo'lsin. Allohim nasib aylasin. Doimo yaxshi insonlar qatorida bo'ling-u, hayot yo'llaringizni doimo yaxshi amallar bilan yashab o'ting. Sizga bo'lgan hurmatim cheksizdir. O'zimga berilgan fursatdan foydalanib, sizni juda ham hurmat qilishimni va juda qadrlab yaxshi ko'rib qolishimni izhor etib qolmoqchiman. Doimo yaxshi kunlarni ko'ring. Yana bir bor tug'ilgan kunlar qutlug' bo'lsin. Qalbingiz hayot baxsh nurlarga to'lsin. Umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom baxt omad. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Dunyoda g'am ko'rmang hech qachon hech vaqt. Oshiqda qalbingiz tuymasin armon. Bor bo'ling, sog' bo'ling. Doim ukajon, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Shodlik quvonchlarga bo'ling hamxona. Baxt sizga bir umr bo'lsin koshona. Umringiz har kuni bo'lsin shodiyona. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin deya sizni muxlislaringiz nomidan Oybek akangiz tabriklab o'tibdilar. Yana bir bor loyihamiz ijodkorlar tomonidan tabriklaymiz. Oilangiz baxtiga, sog'ligiga. Juda ham xursandman. Barcha muxlislarimni juda ham yaxshi ko'raman. Barchalari doim sog'omon bo'lishsin. Albatta, inshaalloh. Barcha tabriklaganlar uchun rahmat kattakon. Tashakkur. Tug'ilgan kunlarni ajoyib kayfiyatda o'tkazing. Salomat bo'ling. Rahmat, kattakon. Omon bo'linglar, rahmat. Minnatdormiz. Albatta. Yayrasin quvona qutlug' kunga to'yona bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak dil yayrasin quvona qutlug' kunga to'yona bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak